Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Kechki bozor mana Qo'qon mashina bozoridamiz. Kechki bozor xudosa chiroyli mashinalarni syomka qildik. Ko'rib turasizlar, variantga, narxga har turdan bor. 12 ta viloyatga beriladigan mashinalar ham bor. Kommentariyga fikringizni qoldiringlar. Assalomu alaykum, aka asmisiz? Kommentariy fikrni qoldirsangiz, xudo xolos. Javob yo'q. Kommentariyagami? A'zo bo'lsak sizga. Bo'ldi, bo'ldi aka, like bosamiz. Sog' bo'linglar, videosini boshladik. Hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz, mana Gentra'mizdan Gentra, xudo xolasa mana bir qator ko'ramiz. 2020-yilda ishlab chiqarilgan bir qator ko'rsak. Kraskalar top toza, tog'a buni. Kraskalar top toza ekan mana bolalar, yumshoq. Bir elegantidan, abagressivdan 2020-yilda ishlab chiqarilgan bir elegant. Uje elegantlar ham birda ham chiqishni boshlagan. Chiroyli holatidan bir ko'rsak, rangi qora. Bu umumda tonirovkalari bor ekan mashinaning. Orqada tonirovka, oldida tonirovka. Karbon qilingan ekan bu yoqlar mana. O'ziniki birinchi birlak o'zi qora bo'ladimda. Bu karbon qo'yilgan ekan mana. Bu yoqda abagrif sizni ikkala oldi abagrif. Qolgan joylar o'ziniki. Bu yoqlarga ham karbon qo'yilgan mana. Polnist karbon qo'yilibdi. Aka karbon qo'yilgan ekan-a? Karbon 20. 2020. Qancha yurdi? 9.5 ming yurdi. O'qni ochaman o'zim. Qaytini? Yo, kapotla açıyapsın, sen getirip, uzun açamayın diyapsın. Ha, açmayayım mı? Yo, uzun açıp yoramayın diyapsın. Boldu, boldu. Zavut çengi bilen türüp deyken, ha? Ağır, hiç bilmeyken. Turgen maşine iyiydi türdü bu, bireyli türdü. Saklardı burası, uyu alışın. Şunerli. Variantlar ya, bu mu ki? Variantlar bu kadar, farkı yok. İki çoğun gitme geldiği variantı. İki çoğun gitme geldiği variantı hem kıberli uğradıyken. Orqa ochiq, qizadni vid kamera Lenovo ekan. Oldi orqa kameralari bilan chiroyli. Xidi bilan turdi. Aha, zavutdan ketmagan bolalar tushmagan. Chiroyli, zo'r. Orqa tonirovka, bu ham boshlab polnisi tonirovka ekan. Buni oldiniki dokument yo'q ekan. Endi oldida dokument bo'ladigan bo'lsa 13 million bo'ladi. Hozirda orqaga dokumentlari bo'lgan ekan. Oldini to'rsasam kechasi qiynalyapman, och yuribman. Shuning uchun oldini hojib bo'lsa olib tashlash kerak deyshyapti. Ogan odam olib tashlaveradi ekan. Hozir bilamiz, narx qancha aytilar ekan. Oldi orqa kamera bor ekan, ko'rdinglar. Qancha aytilyapti narxiga? 13 ming. Qancha pul yetmasa beriladi 3 oygacha? Yetmagani berilaveradi, kelishaveradi. Kelishaveradi. 13 mingdan tushib beriladi, a? Restopka ham yo'q, top toza. Telefondan. Bor. Faqat orqaga? Ha, orqa. Shu 1 million 300 ligi bor-da. Oldiniki yo'q. Oldiniki yo'q. Bo'ldi. 1 million 300 ga? Qilingan-a? Qancha bormi hali? 1 yil bor. Ha, 1 yil bo'ldi, deb qo'ygan. Endi qilindi-da. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 550 5225. 90 lik. Mayli, sog' bo'ling. Endi soch sog'ligingiz foiz garantiya beradi. Semirmoqchimisiz, ozmoqchimisiz, soch soqolingiz qalin qilib chiqarmoqchimisiz, 5%, 10%, 15% minoksillarimiz hamda qo'shimcha rolik vitaminlari bilan. Ulumdan boshqa barcha tarkibida o'g'iluvchi alqadaray mahsulotlarini, oqargan sochlarni qoraytiruvchi mana bunday shampunlarni Sog' Sado internet magazinidan xarid qilishingiz mumkin. Protein, gener, aminokislotalar, barcha sport turidagi ozuqalar Sog' Sado internet magazinida. Siz hali ham vitiligo psoriasis kasalliklaridan aziyat chekasizmi? Bularning barchasini Sog' Sado internet magazinidan xarid qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Sog' Sado internet magazini doimo xizmatingizda. Gentra akalar, ko'rib o'tamiz, 2015 184 ming kilometr yurgan Gansvetda bir qator ko'rsak, xudo xolasa balonlari yaxshi, bir qator oldin holatini ko'rsak, ham yo'q zavodskoy, Ravon brendlarida. Xo'p, xo'p, xo'p. Qancha yuribdi bu? Xo'p. Avtomat korobka. Ye, bu yoqda mashina kelyapti. Avtomat korobka ekan. Ko'rdik-a, mashinani hozir o'tkazib oldik. Rullarda navorot bor. Avtomat korobka aytdik, qolgan narsalari hamma yo'q o'zi. Ha, mana bu zavodskoy. Akfa print va boshqa qilinmagan zavodskoy ekan. Karbon qo'yilmagan. Hozir videoni boshida ko'rgan bo'lsangiz, bittasi karbon qo'yilgan. O'shanda aytib o'tgan edim. Xo'p, xo'p, chexollar o'zining zavodskoyda ekan. Aka kraskasi qatidaydi. Oldorxona cho'liki. Mana shu ishi va qanotda. Petnomi yo polnimi? Ha, polni kraska. Almashganmi o'zinikimi?
o'ziniki. Qayerda mashinasi aka? Rishton. Genga chiqadi. Zapaskalari. Aka, genga chiqaveradi ekan. Bo'ldi, yopildi. Hop, hop, hop. Motorini ko'ramiz. Motor mana 1.5 объём, экомайзер, кондиционер, ABS hammasi bor. Под капотный легача bo'lgan. Bu yerda mana bu nima deganlarga bir kun videosini chiqaraman buni ham. Motor ochilmagan aka? Yo'q. Bo'ldi, chiroyli. Qolgan joyida kraskasi yo'q ekan, rishtonni mashinasi. Narxi qancha aka? 87. 8700. Savdosi qancha bo'lyapti uni? So'rashyaptim. So'rashyapti. Qanchagacha chiqdi patologiya? 82. 82ga berilmadi. 8.5 pastda gaplashilaveradimi axir? Gaplashilaveradimi? Xudo xolasa 8200 tepasida, 8.5 pastda xudo xolasa savdo qilaveradi. 2000 ga, 3000 ga, 5000 puli borga variant. Bankchi. Banki ham bo'lmaydi, barterga bo'ladi. Qanday mashinaga barter qilinadi? 2015 dan atrofida bo'lsa, misol 2010 dan tepa bo'lsa. Qanday mashinaga? Liboygami? Liboy. Spark, Matiz, Damaz, xudo xolasa kelishilaveradi. Telefon nomer Nexia ga ham daraja. 90533 90'lik 533 26-16 26-16 Eke sağ olayım, bazı versin. Hop, akeler bana Spark'ı kuramız. Xudo xolasa chiroyli. Diskelerde, chiroyli balonlarda. Xudo xolasa 2011 yılda ishlab chiqarilgan 448 nomerlarda chiroyli abusovkalar qo'yib qo'yilgan Spark'ga va bu yoqda. Qoshlar. Qisqasi bir qator navrotlari bor ekan mashinaning. Pilus shoh mana orqada. Fara almashtirilgan. Bo'ldi shu. Mashinaqa holatda. Baloni ko'rdinglar ya? Mana ko'rib turibsizlar, Ossen brendi bilan yangi diska balon. Zo'r ekan. Salon holatini ko'rsak, orqada Pioneer kolonkalar mana. Pioneer kolonkasi bor. Oldi. Kraskasi mana shu bitta kirilyodi, mana shu kirilyoni o'zida ekan. Shu kirilyoni o'zida, kapotda yo'q va bu yo'q eshigidagi o'tmagan deyilyapti. Pozitsiyasi ikki oynak ko'tarishda mana elektronik prostoydanmas. Orqani ochsak, oldini ko'rdik. Yo'q, ko'rmadik oldini ham. Oldini ham ochib ko'rdik. Barcha hol. Aka 5000 kam bor deyshyapti ekan. Generov sistema. Hop. Va bu yoqda deflektorlar qo'yilgan. Shunday holatda. Lironi polcha hollari bor ekan. Oho, kolonkani qaranglar bu yoqda. Sony brendida kolonka, Bruce Saxon baqib qo'ydi valta. Zo'rdandir menimcha. Yaxshi. 2011 ikkinchi pozitsiya uchun kondisioner bor, koreyski motor, yangi akkumulyator. Akamiz qayergadir ketib qolibdi, deb sizdan Kraska o'sha bitta kirilyon o'zi aka, narxi 5000 kami bor. Qancha so'rayapti bozor aka patolog chiqqani? 7000 ga beraman. 20000 bo'lsa kelsa bo'ladi endi. Yo'q, yo'q, 50 qo'shilib qolish kerak. 100 qo'shilsa beraman. 1000 2000 bundan varianti bormi? Yo'q, naqd. Naqdga generalni beraverasiz. Ha. Bo'ldi. Shunday navrotlar bilan ketadi aka. Shumka bormi bunda? Ha. Bo'ldi shumka. Qayerda mashinasi? Bog'dod. 11. Koreyski. Nomeringiz nechinchi aka? 99. 99. 649. 649. 79. 79. 79. Sağ bo'ling aka. Kraska qayerda bu? Daman savdo bo'lyapti. Yetchi aka ilakim. 16. Qancha so'rayapti? 6000 ga baholadi. 2016 degan bola. 2016 6000 ga berishmadi. Variantga beriladi ekan, xudo xolasi 12 ta viloyatga beriladimi yo'qmi, hozir bir qotda bilamiz. Aka, variant qancha bo'ladi shunda uni?
Yo, 12 viloyatga beriladi. 1.5 milmi? 1 yil 6 oy. 6 oy. 1.5 mil deylik, ana o'rtasida 1 yil 6 oy ekan. Bo'ldi. Xo'p, boshiga qancha beriladi deysiz? Boshiga 5400 o'tib beriladi. 5400 dan o'tib beriladi. Bo'ldi. Yo'q, qancha bo'ladi ekan? 2 milliondan boshlanib 700 mingga to'xtaydi, ha? Kraskasi qanday? Buni orqani ochinchi. 5400 dollar variantga deyilyapti. 1 yil 6 oyga. Bundan tashqari 2 million boshlanib 700 mingga to'xtaladi ekan. Bir qator hozir ko'ramiz. Kraskasi qaydada aka? Oldida, chap qanotda kapot yozilgan. Oldida, chap qanotda. Balonlari yaxshi ekan. Ha, pakelina? Yo'q dekimi? Mono kirlidami aka? Ikkinchi. Ne bu pa? Ikkalasi bo'ldi. Xo'p, telefon nomida bu yo'q-da? Telefonlari boshqa. Boshqami? Bo'ldi, bo'ldi. Xo'p, ABS konsena hamma yo'g'i bor, 1.5 million aka. Mana motor holati, changlari bilan turibdi. Bozorga qissas tayyorlangan bo'lmagan Toshkent partiya. Aka, tirichilikmi, genda nimami? Dehqonlardan. Tayyorgarlik bo'lgan yo'q bozorga. Shunday chiqilgan. Yurgani qancha? 1 euro mu? 3-chi foizsa. 3-chi foizsa. Ha, o'shancha ekan. Tepaga pastga rolla ko'tarib tushiladi. Yurgani aytdik, kraska aytdik, Toshkent parti generali ham chiqaveradi. Aka, sizga 5 minglarga berib qolib, qolganini 1-2 so'm endi 5100 deylik mana. Yo'q, gaplashsak, 5100 sizga berildi. Keyin oymoy 21 millionni qisqasi 1 yil 6 oy bo'lib beriladi. Bo'ldi, shu a. Xolasi bittada xolasi sekin oymoy 2 million 3 million to'lab bor, oxirida 100 ming 200 ming. Qisqasi o'zining xohishiga qarab. 1.5 yilda o'sha bina tug'an. Binasi bilan. Hozir mana to'lasa 21 million. Ha, 21 million hozir to'lasa, agar 1 yil 6 oy to'lasa pena qo'shiladi. Tushunarli. Bu yog'ini bir qator telefon qilsa ma'qul kelsa gaplashaverasizlar. Sizga xudo xolasa mana Kobul takalar xudo xolasa 5100 dollarga beriladi ekan. Oladiganlar bo'lsa telefon qilaverasizlar. Telefon nomeri nechilik aka? 91. 91lik. 291 11 14 aka. Bo'ldi. Sog' bo'ling. Qaytdansiz? Dang'ara. Bo'ldi aka. Akalar, davom etamiz. Lasetini arzoni kerakmidi? 216 000 km yurgan. 2012 yilda ishlab chiqilgan Lasetti, xudo xolasa bir qator ko'ramiz. Faralari ham chiroyli, bir sarg'i boshqa bo'lmagan chiroyli holatda. Chevrolet brand 676 nomerlarda ekan. Bir qator ko'rsak. Xo'p, mashinamiz mana 1.8 ABS sistemali 4-chi pokolenie gaz reduktor. Mana holati, pultlari bor, konditsionerlar, как положено, hamma joyi ishlaydi deyilyapti. Hozir to'g'risi motori qanaqa? Ochilganmi, yo'qmi, bir qator sizlar bilan birgalikda egalaridan so'raymiz. Lekin men ko'rib turgan baloni yangi ekan. O'zining diskasida pulti bor. 3 elegant, ya nima, 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Ko'rsak bir. Mana 12. Binar sistema, mana rullar, Malibu rul. Bar qisqasi, как положено, hamma yo'g'i bor ekan. Aga, Nexia'dan o'tib ketdingiz. Zapaskalar bor ekan aka. Eshiklarda shunqa ekan. Aha. Faqat ostida yo'q ekan xolos. Tomda yo'q. Eshiklarda shunqa. Kirilolarda ham yo'q. Hozir narxini bilamiz. Ana, bir savdo qilsin. Qancha narx aka? 7000 kam bor. 6 laga bitib qolami? 6800 bo'lsa beriladi. Variantlarchi? Faqat naqdga. Kraskasi qaytidaydi? Kraska hozir esa pulga qolasiz. Moy bo'ldi, 6800 dollar bo'ladigan narx ekan. Variantlar yo'q. Bank qo'ysangiz bo'laversa kerak. Telefon qilaverasizlar. Bankka bo'laveradi aka. Bo'laveradi. Nomeringizni aytib qo'yasiz. 99. Uzr aka endi. 99 lik. 919. 919. 2486. 2486. Mayli akalar, bozorlar endimanglar. Sog' bo'linglar. Akalar, ko'rib o'tamiz, bu yoqda Nexia 3 va bu yoqda ham bitta Nexia 3, xudo xolasa Cherez Capital Bank orqali
bir yıldan 3 yıl geçse bank olaman degan akalarimizga mana xolasangiz bunu xolasangiz unisi xolasangiz naqd pulga sotib olasizlar ekan. Aka yilini necha ekan buni? 18 avtomat ekan-da. Bo'ldi. Toza? Toza. Qancha pul borga chiqadi bu bankka? Bankka 43 million pul bo'lsa, bankka chiqib turadi. 43 million puli bor, demak bankka chiqadi 1 yildan 3 yilgacha o'zi? 3 yilga. 3 yilga. 4 yildan qolinda. Ha, 4 yillik ham yo'lga qo'yildi-da? Bo'ldi. Metan bormi bunda? Metan bo'lmagan bunda, zapiskadan chiqqan yo'q. Toza? Bo'ldi. Endi narog'larni ko'rishimiz shart emas, orqani ko'rib qo'ylik. Metan yo'q degandan keyin u yoqda ko'rish kerak yo'q. Ravon brendlarda. Nima deysiz? Yo, bo'ldi. Generaliga naq qolsa chiqib o'radimi? Bo'ldi. Orqada hamma jihozlar turibdi, zapaska bo'lovlar tushmagan, zavod hidi ketmagan. Qancha u Peregonmi yo? Yo, yurgani qancha? Yurgani 61 ming. 61 ming dedik, ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir orqa tandirovka oldida yo'q, ha? O'sha 1 million 800 minglik tandirovkadan. Qancha qoldi hozir vaqt yana buni? Yana 1 yil bor. Yana 1 yil bor. Yaqinda qilindi. Bo'ldi. Qancha narxi o'zi bu? Narxi o'sha bankka bo'lsa 9.5. Sizga hozmos kelishtirib beraman. 9500 dollardan o'tib beriladi, kami bor. Bo'ldi. Naqdga ham o'shanga ham. Naqdga 9 pasta bitadi, 9 lar atrofida bitadi. Bankda endi ozmoz yugur-yuguri bor-da. 5 ming kun kutiladi shuning uchun bo'ldi. Bunisi 2018-81 ming yurgan. 2018-81 ming yurgan. Toza. Benzinda. Bunisi narxi qancha? 8.5 dan kelishtiriladi. 8.5 ming kami bor kelishtiriladi ekan bir qator ko'rsak. Uchmi bu? Qani? Vo, bo'ldi. 2 ekan, ha? Ketilgan 2 81 ming yurgan dedik. Toza bunda ham rohtubka boshqa yo'q. Yumshoq balonlar, chiroyli. Mana oldi xorati. Mana shu, mana shu yozib. Akimda yozib yuboring mana shuni. Chiriz Capital Bank-a bu. Yillik foizi 23. Muddati 36 oy. Oldindan to'lov 25%. Deylik, mashinangiz 100 millionlik bo'lsa 25%ni to'lab, oy-moyga o'tsangiz bo'ladi. Oldindan to'lovlarni aytdik. Xo'p. Telefon nomer faqat sizlarga boshqa aka? Boshqa nomer. Bular bilan sizda hozir ikkitaginami? Ha, ikkita. 8 atrofdami yoki pastdan bu? 81.2. O'sha 8182 atrofida bituradi degan. Boshlanishi qanchadan bo'lish kerak puli buni? $35 million atrofida bo'lsa 1 yildan 4 yilgacha xohishga qarab olinaveradi. Nomerlar necha? O'zlingizdek, ha. 91 lik 700 201 201 0285 0285. Bu aka butun O'zbekiston bo'yicha beriladi, bank o'taveradi. Bo'ldi. Har bitta burchakda filiallari bor bu Kapitaldagi. Vohada ham, o'zimizda ham xohlagan joyda bor ekan. Videoni oxirigacha ko'rganlarga rahmat. Kimda xohish istay bo'lsa, telefon qilib ma'qul sotib olasiz. Xohlasanglar, naqdga olasizlar. Variantga Chiriz bank orqali. Biz hech kimni bir narsaga majburlash yoki boshqa qilish yo'q. Biz prosta xohish bilan, anaqa bilan chiqardik. Bozordagi holatda, ikkilamchi bozorda mana kirdikka mashinalarda xohlovchilar bo'lsa, ma'lumotlarni to'liq o'rgangan holatda sotib olishlar mumkin. Sizlar bilan aziz us kanal admini Azizbek bo'ldi. Sog'lik salomatlikda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Mana akalar, arzon kobul so'raganlar bo'lmadi. Arzon kobullardan xulosa mana ko'ramiz. 2013 qancha yurda aka? 460 ming yurda. Bo'ldi. 460 ming kilometr yurgan 2013 ekan. Pozitsiyasi bir ekan, AB sistemasi yo'q. AB sistemasi yo'qlar, agarda AB sistema qo'ymoqchi bo'lsangiz, bu standart tormizdan 100 dollar atrofida ketadi, oshiroq, kam 100 dollar ketadi. Xo'p, bunda konditsioner ham yo'q. Konditsioner agarda 0 dan qo'ymoqchi bo'lsangiz, kobudlarga 500 dollar ketadi. Agar aslida bo'lib turib, keyin remont qilsangiz 200 dollar 300 dollar ketadi-yu, kam 200 dollar ketadi-yu konditsionerga, lekin umuman yo'q bo'lsa akalar uzog'i 500, masalan 450 da o'tadi. 500 dollar hisoblar o'yinlar konditsionerga yo'q shunaqa. Qisqasi Cobalt birinchi pozitsiyasi ekan desa, unda ko'rasizlar, eng ko'p qimmat Cobalt-tikida 500 dollar asotda. Shunda belgilab qo'yishlaring mumkin konditsionerga.
Ko'pchilik Gentra'nikini ham qo'yapti ekan. Gentra'nik arzon, 120 dollar, lekin Gentra'nik o'rnashmayapti ekan. Kobultniki bab, Kobultki o'ziga yaxshi. Ko'pchilik moslaydi, lekin ustasi moslagani yaxshi. Xo'sh, yurgani 471 ming kilometr ekan, pozitsiyasi 1, bo'lak chuxullari bor. Leroning bor ekan, aka kovri bor ekan. Yaxshi. Chuxuli bor ekan. Orqa ochildi. Bu yo nimaga? Benzingami, legrovka? Ha? Benzin metanda rane pozni qilib beradigan. Hop. Kraskalari qatida aka. 20% kraskalari bor. Ochmadim, mayli. Zapaskasi bordir, so'raymiz. Zapaskalari bor. 20% kraska deyilyapti. Qaytdi mashinasi aka? Bog'dod, qaytib Bog'dodda. Qo'shtegirmon bo'ldi. Aka, u 20% kraska deganda qaytadi endi u. Oldi orqa. Aha. Aha. Shu, a? O'zingiz nomingizda? Ha, akam nomi. Dokument muammo, siz dehqonlardan qancha so'rayapsiz? 6500 dollar so'rayapti. Aka, birinchi bozormi bu? Savdo bo'ldimi? Bu chiqdi, aka. Bir, ha, bermagan narx bo'lgandir mahallaga so'ragan baribir. Oltini pastda bitamiz axir ishimiz. Demek öyleki altı saç gerek. Kâbıda ne? Gapıyor. Altını pasta bitmedi yaptı. Altı yarı minar hediyle yaptı. Altı lagı bu soyla kurulardıken. Altı ki saç var şey mümkün. En ki hem de altı saç mı kredi yaptı. Yana bu bozor. Hakikaten doğru mu? Yana bu bozor. Altı miymez. Böyle oyla kurular. Telefon kulu orasılar. Niçin o merdeki? 90'lik. 105. 105. 44. 06. Genelde bir asa ki? Variant ki o dediniz ha? Fakat nakti ki. Sağ olun ki. Bozor özü versin.